Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ahli. Mana bugungi qilayotgan ishlarimiz klientlarimizga beramiz. Xaltalar jo'natamiz inshaalloh. Videodan uzoqlashmanglar, eng samarali video bo'ladi. Inshaalloh video Bergamosga, Kaliforniya qiziqayotgan, qiziqayotgan o'rtoqlar like tugmachalarni bosib qo'ying, videomizning tarqalishi uchun o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Inshaalloh mana bunday yaxshi ma'lumotlar berib boramiz qiziquvchi o'rtoqlarga. Bergamiz Kaliforniya chuvalchangi boshlayman degan o'rtoqlarga ekranga nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Qayerdan chuvalchang olish mumkin, bergamiz olish mumkin, o'shalarni batafsil tushuntirib o'tamiz. Xohlasanglar ma'lumotlarni berib boramiz. Qiziqtirayotgan ma'lumotlar. Inshaalloh mana yangi oziqalar keltirib qo'ydik. Mana bugun bu yil hisobida mana 70 tonadan oshib berganimizda mana o'tkazib bo'ldik. Mana bularni endi inshaalloh chuvalchanglar yedirib chuvalchanglar tayyorlash jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Qiziquvchi mana deb berganimizda mana klientlarni qoplab ushkab holda keltirib jo'natyapmiz. Boshlamay turganlar bo'lsa bemalol boshlanglar buni. Hech qanday ikkilanish hojati yo'q buni. Daromadi zo'r inshaalloh. Bu yilgi ya 150 tonna berganimiz chiqarish niyatimiz bor inshaalloh. Mana o'tgan yili tayyorlagan chuvalchangimizdan ancha daromad qildik. Mana bunday pakopka qilib klientlarimizni jo'natyapmiz. E'tibor uchun rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.